Mazam koçayı buraya buradan karayıp koydum. Açarşı yok gülüştü. O'zbekistonda pandemiya boshlanganidan beri yangi antirekord o'rnatildi. Sog'liqni saqlash vazirligi xabar berishicha, kasallanganlar soni kundan-kunga ko'paymoqda. 19-yanvar holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi aniqlanganlar soni 1210 nafardan ortiq. Samarqand viloyatida ham kasallanganlar soni tobora ortib bormoqda. So'nggi bir sutkada 45 nafar bemor aniqlangan. So'nggi bir haftadan beri rekord darajaga ko'tarilib kelayotgan koronavirus kasalligi bilan og'irgan bemorlarning holatini o'rganish uchun biz hozir COVID markaziga keldik. Bu yerga bir oy oldin kelgan Rizayev Faxriddin bizga hol ahvoli haqida gapirdi. Og'irlashgan. Unchalik ham xabar bermasiz. Hozir yashizdur. Hozirda vatanparvar mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi koronavirusga chalinganlarni davolashga aylangan tibbiyot markazida COVID-19 infeksiyasiga chalingan bemorlar davolanmoqda. Davolash markazi 240 o'ringa mo'ljallangan. Bundan tashqari bosh shifokorning so'zlariga ko'ra, har ehtimolga qarshi bemorlar soni ko'payib qolsa, boshqa COVID kasalxonalari, jumladan markaziy sport majmuasi binosi 1080 o'ringa mo'ljallangan davolash markazi, kimyogarlar shaharchasida 160 ta bemorga mo'ljallangan bino ham tayyor holda turibdi. Bizlarda 240 ta koykaga mo'ljallangan bo'lib, o'shanda 179 ta kislorodli nuqtalarimiz tashkil qilingan. Kislorodga muhtoj bo'lganlarga o'sha kislorod tabiiy bizda zavod qurilgan zavodimiz va undan tashqari suyuq kislorod zaxirasi ham yaratib qo'yibmiz. Shifokorlarning fikricha kasalxonaga yotqizilgan bemorlarning aksariyati koronavirusga qarshi emlanmagan. Samarqand shahrida COVID-19 bilan kasallanish darajasi oshgan munosabati bilan davolash punkti deyarli 100% ga to'lgan. Oxirgi 10 kun ichida murojaatlar soni 6 barobarga oshgan. Bu yerda davolanayotgan bemorlar oilasi va farzandlarini ko'rolmay qiynalayotganligi sababli yurtdoshlarimizga o'z tavsiyalarini berdi. Ko'chalarga chiqmasin. Uyda o'tirsinlar. Shuncha vaqt chiqmadim men. Qanday bo'lib adashib chiqdimda o'sha kuni. To'rtinchi sladi. Shifokorlarning so'zlariga ko'ra, yangi yildan keyin bemorlar soni keskin oshgan. Yanvar oyining dastlabki kunida ko'plab bemorlar qabul qilingan. Shifokorlar infeksiyaning kuchayishi ob-havoning noqulayligi bilan bog'liq deyshyapti. Hozirgi koronavirus kasalligi odatdagi gripp yoki tumovdan deyarli farq qilmas ekan. Bulturgiga nisbatan bu yilgi bemorlarimizni og'irlash holati juda nisbatan kamroq. Lekin bari bu yengil o'tarkan deb turib xalqimiz e'tiborsizligi yoki boshqa narsadan nazoratini tushirib qo'yish kerak emas. Tibbiyot markazi bosh shifokori Samarqand shahrida koronavirus omikronning yangi shtammini yuqtirish holatlari aniqlanganmi degan savolga shubhali tarzda yo'q, aniqlanmagan deya javob berdi. Omikron haqida hozir men buni sizga to'liq axborot bera olmayman, lekin butun dunyo ma'lumotlari internetdagi holatlarga oxirga chiqqan narsalarga qaraganda klinik belgilari ko'proq o'xshaydi omikronga. Xalqaro ekspertlarning xulosalariga ko'ra, omikron misli ko'rilmagan tezlikda tarqalmoqda. Yangi shtamm belgilari avvalgilardan farq qiladi.